Mamlakatimizdagi eng qadimiy va tarixiy hududlardan biri albatta Namangan. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz Zabardast shoir, tarixchi olim, albatta ilk matbuotchilardan biri bo'lgan Isxoqxon ibrat yurti bo'lgan Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida bo'lganmiz. Men o'zingman To'raqo'rg'onim. Rost so'zingman To'raqo'rg'onim. Shuhratingni olamga kuylab. Hofizingman To'raqo'rg'onim. Men o'zingman. Ma'lumot o'rnida yana bir bora qaytarib o'tadigan bo'lsam, azizlar, biz yo'l bo'ylab ko'rsatuvda mamlakatimizdagi tuman shaharlarning diqqatga sazovor bo'lgan manzillariga boramiz. Hozirgi paytda biz To'raqo'rg'on tumanidagi 1860-yilda qurilgan G'oyib Nazar Qozi madrasasidamiz. Aynan mana shu madrasaning bir xonasida Isxoqxon ibratning muzeyi ham tashkil qilingan azizlar. Hozir biz madrasa qolaversa muzey haqida mutaxassislardan batafsilroq ma'lumot olamiz. Ibrat muzeyi qachon tashkil etilgan yoki avvaldan mavjud bo'lganmi? Ya Isxoqxon To'ra ibrat muzeyi oldin mavjud bo'lgan, lekin boshqa joyda bo'lgan. 2017-yilda yurtboshimiz tashrif mobaynida G'oyib Nazar Qozi madrasasini tashkil qilish va uning ichida Isxoqxon To'ra ibrat muzeyini barpo qilish to'g'risida buyruq berildi. Bunga asosiy sabab Isxoqxon To'ra ibrat bu binoda 20 yildan ortiqroq qozi lavozimida ishlaganlar. Shu sababdan bu binoga nomlari berildi. Mana bu yerda esa ibrat domlarini o'sha davrga xos qilib ramziy xonalarni shakllantirilgan, o'quvchilar kelib o'sha davrni o'z ko'zlari bilan ko'rib o'tishadi. Madrasa qachon qayta ta'mirlangan? 1860-yilda G'oyib Nazar Qozi tomonidan qurilgan, lekin qatag'on yillarda bilamizki masjid madrasalar zudlashganligi qatorida bu bino ham zudlashlandi. Lekin ma'lum sabablarga ko'ra bu binoni oldi qismi saqlanib qoladi. Mana bu eshikdan bu tomoni yangi qurilgan qismi. 2017-yilda buyruq berildi, 2018-yilda aholiga foydalanish uchun topshirildi. To'raqo'rg'on tumani hunarmandlar uyushmasi xonalari ham tashkil qilingan. Xonalari hunarmandlarga berilgan, o'zlari mahsulotlar bilan to'ldirib kelishadi. Demak, madrasa hududida hozirgi paytda hunarmandlar ham faoliyat olib borishadi. Ibrat domlani talabalar tomonidan avlod ajdodlarining suratlari chiziladigan rassomchilik xonamiz ham bor. Davomida sayohatning qadami uzilmasa kerak. Har kuni, har soatda kutilmagan mehmonlar kelishadi, chet eldan o'quvchilar, talabalar kelib, doimizni xushnud qilib ketishyapti. Sayohatlar oqimi asosan qaysi oylarda juda ham ko'p bo'ladi? Asosan bahor va kuz oylarida ko'p bo'ladi. Kechagindan ham Rossiya Federatsiyasidan juda ko'p mehmonlar kelishdi. Yiliga qancha sayyoh keladi taxminan? Yiliga taxminan 100 ta, 150 ta. Undan oshib ketishi ham mumkin. Aniq nimani ayta olmaymiz. Chunki ba'zan ko'p kelishadi, ba'zan me'yorda kelishadi, har xil holat. Aniqini oldan mana bu yerdan esa muzey ichidagi ikkinchi muzeyimiz Qatag'on qurbonlar xotirasi muzeyi tashkil qilingan. Maqsad ibrat domla qatorida qatag'on qilingan boshqa shaxslari yuritib berish maqsadida tashkil qilingan. Bu ikkinchi muzeyimiz 4 bo'limdan iborat. Birinchi bo'limimiz Turkistonni Rossiya tomonidan bosib olinishi to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan 2 xonada Chor Rossiya tuzumini bizga bostirib kelish harakatlari, xalq qo'zg'olonlari aks ettirilgan. Ikkinchi bo'limimiz 3 xonamizda esa 1930-52 yillik qatag'onlar, ya'ni deportatsiya, boshqa millat vakillarini ko'chirib kelinishi va ular yashash uchun kelgan bilimli olimlari biziklar qatorida qatag'on qilinishi to'g'risidagi ma'lumotlar keltirilgan. 3 bo'limimiz 1980-yillik qatag'onlar. E'tibor bilan qarasangiz, bu ikkinchi muzeyimizni biz yillar etapida bosib o'tamiz, bosqichma-bosqich. Hozirgi xonamiz 1980-yil ishi. Bilamizki, o'sha davrda Rossiyadan Gidlyan Ivanov tergov guruhpasi kelgan. O'sha guruhpa rahbari Gidlyan oddiy dehqonni tergov qilish jarayoni aks ettirilgan.
Ve oxirgi xonamiz mustaqillik davri tarixiy adolat tiklanishi. Bunda bugungi kunimiz, mustaqillik yillarimiz ve bizga berilgan ne'matlar, qadriyatlarimiz asosiysi mustaqillik davrida erishilgan yutuqlarimiz to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan. Majmua hududidagi mana bu karvon ham albatta kelgan ziyoratchilar e'tiborini tortishdi. Albatta. Uni ham bu joyga o'rnatilishini o'ziga yarasha sabablari bo'lsa kerak. Ha, bu yerga aytib o'tdim, 1908-yilda Soxon To'rayevrat litografiyani olib kelganlar Rossiyaning Orenburg shahridan Qo'qongacha poyezdda, Qo'qondan To'raqo'rg'ongacha tuyalarni olib kelganlar va xuddi o'sha narsa shu tuyalar karvoni ostida bizga bildirib o'tadi. Namangan viloyatida ot sportini rivojlantirish maqsadida To'raqo'rg'on tumanida uloqlar ko'pkarlar o'tkazish maydon tashkil qilingan ekan. Bu maydon qachon tashkil qilindi? Bu maydon 2021 yil 31 oktyabr kuni ochildi. Bu yerni turizm obyektiga aylantirish maqsadidamiz. Sababi Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiyalardan kelib bu yerga muxlislar yoki bir o'sha polvonlar kelishadi. Maydonda hozir targ'alik ko'rishyapti uloq maydoniga. Yigitlarimiz. Uloq o'tkazish maydonini qurishda andozani qayerdan oldinglar? Mana shu dengiz tulpori rahbari birgalikda hamkorlikda ishladik, shu turizm va madaniy meros boshqarmasi bilan birgalikda shu sxemalarni birga qilib, qaysi joyga turistlar ko'proq kelishini maydonimiz hozir 6,5 gektarni tashkil qiladi. Buni atrofidagi kompleksindagilari qanaqangi holatda bo'lishligi birga-birga maslahatlashib qilganmiz hammasini. Xudo xolasa bu yildan o'zi astodil ishga tushib ketib, juda ko'p har haftasiga 2000lab, 3000lab turistlarni qabul qilish sig'imiga egada. Adashmasam, uloq yilning salqin oylarida o'tkaziladi. Uloq mavsum o'zi qachondan qachongacha bo'ladi? O'zi noyabr oyidan shu mart oyigacha bo'ladi. Asosiy. Shunda o'sha otlarimiz tayyor bo'ladi. Hozir mana yigitlarimiz o'sha otlarni boqib, sovutib, hozir har kuni bir nima qilishyapti. Qirg'iziston Respublikasi bilan hamkorligimiz bor. Bular bilan o'sha ot sporti bo'yicha yaqinda xudo xolisa memorandum imzolaymiz degan niyatdamiz. Murabbiy almashish, yaylovlarimizni bir boqish, otlarimizni zotlarini ko'paytirish, shu naslchilik bo'yicha ham shu ancha hamkorlik qilish niyatidamiz hozir. Azizlar, hozirgi paytda biz To'raqo'rg'on tuman hududidagi bir otxonalarning biridamiz. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, bu yerda naslli otlar parvarishlanyapti. Mana shu otlar uloqlarda chopishadi menimcha. Chopishadi, ha, polvonlarimiz chiqqan, masalan, Kanim polvon, Qurbonbek polvon, juda ko'p polvonlarimiz bor. Undan tashqari yana ularning shogirdlari ham bor. Hozir ot minmagan, otga qiziqmagan yigitlarimiz yo'q deb o'ylayman. Hammasi kelib shu yerda o'sha ot sport maktabini ham ochish niyatimiz bor hozir bu yerda. Mana shu otlar xalqaro maydonlarda ham chopishganmi? Yo faqat respublikamiz bo'ylab o'tkazilgan uloqlarda qatnashganmi? Yo, xalqaro maydonlarda ham chopishgan. Hozir menimcha ketishdi. Qozog'iston, Qirg'izistonlarga o'sha qayda uloq bo'lsa borib, o'zlarining sovrinlarini olib, o'sha O'zbekiston bayrog'ini himoya qilishadi. Mana shu uloq ko'pkari o'tkazilganda viloyat turizmiga qanchalik hissasini qo'shadi? O'zi foydasi bormi turizmga? Uloq ko'pkari bo'lgan o'tkazilganda bunda qanchadan-qancha turist keladi birinchidan. Tomosha qilgan turist keladi, ularni mehmonxonalarga joylashtiriladi. Turist keldi degandan keyin o'zini mablag'i bilan keladi. Bizga ancha ishchi o'rin boshqalarimizni nima qilib beradi. Demak, turistlar bugun yaxshi bizga. Mana shunday uloqlarning o'tkazilishi hududga sayyohlar oqimini ko'payishiga sabab bo'ladi. Mehmonxonaga joylashadi sayyohlar deyapsiz, To'raqo'rg'on tumanini joylashtirish vositalari bormi? Ha, albatta bor. Hozir yana ham ko'paytirish niyatidamiz. Nechta joy bor? To'raqo'rg'on tuman salohiyati qanaqa tuman salohiyati? Tuman salohiyati hozir 2 ta mehmonxona, katta yirik mehmonxona ochish bo'yicha hozir investitsiya loyihalari kiritilgan. Qolaversa shu hostellarimiz bor, mehmon uylarimiz bor. Xonadonlarda? Xonadonlarda mehmon uylarimiz bor. Bularga yotqizamiz. Aholi orasida ham bir mehmon uylari bo'yicha tavsiyalar, yo'riqnomalar, bir amaliy yordamlar berilyapti aholiga. Hozirgi kunda 10 ta mehmon uyimizni ochdik. To'raqo'rg'on tumani o'zida. Bu yangi yaqinda tashkil qilindi. Keyingi yilning o'rtalariga qadar 35-40 taga yetkazish niyatimiz bor. Sababi turistlar oqimiga qarab turib, mehmonxona, hostellar ko'payib boradi.
paytda biz Qo'rg'on tumani madaniyat markazidamiz. Aynan mana shu joyda milliy va zamonaviy cholg'u ijrochiligi bo'yicha Qo'rg'on tumani bosqichi bo'lib o'tmoqda. Albatta biz madaniyat markazi bilan tanishishdan birgalikda Qo'rg'onlik yoshlar tomonidan ijro etilayotgan kuy qo'shiqlardan ham bahramand bo'lamiz. Bolalarim musiqa va san'at maktabida o'qiyman. Bu sohaga meni onam qiziqtirib olganlar. Ko'ngil guldastasi degan kiyim bilan qatnashyapman men bu tanlovda. Natijalarini kutyapmiz. Juda ham qizg'in ketyapti jarayonlar. O'zimni ijroyimdan ko'nglim to'ldi. Men cholgan kiyimdan xursandman. Xudo xolasa yaxshi natijalar kutib qolyapman. Men bu tanlovdan tashqari juda ham ko'p tanlovlarda ishtirok etganman. Viloyat bosqichlari va tuman respublika bosqichlaridagi tanlovlarda ishtirok etib yaxshi natijalar olganman. Bu tanlovdan ham yaxshi natija kutib olaman. Kelajakda ustozimdek oliy ma'lumotli, juda ham zo'r ustoz bo'lmoqchiman. Menga shu ustozimni cho'layotgan ijrolari, qilayotgan ishlari va amallari menga juda ham yoqadi. Kelajakda shularni izlardan ketmoqchiman. Tuman madaniyat markazimizda 22 turdagi to'garaklar hozirgi kunda faoliyat olib bormoqda. Bulardan cholg'u to'garaklari, drama to'garagi, ashullar, raqs, shunga o'xshagan ko'plab to'garaklarimiz hozirgi kunda yoshlarimizga ana shu san'at sirlarini o'rgatib kelmoqda. To'garaklarimizda hozir 780 nafar yoshlarimiz muntazam qatnashib kelishmoqda. Bundan tashqari 2019 yilda Obod markaz dastur asosida tuman madaniyat markazimiz mutlaq yangicha bir ko'rinishda qayta ta'mirlandi. 100% zamon andozlariga xos bo'lgan cholg'ularimiz, ovoz kuchaytirgichlarimiz, stol-stul barcha jihozlar bilan jihozlandi. Bundan tashqari markazimizda 400 o'rinli konsert zalimiz mavjud. Konsert zalimizda tumanimizdagi ko'plab tadbirlarimiz, konsert dasturlarimiz, respublikamizdan kelgan taniqli san'atkorlarimiz ishtirokida bugungi kunda tumanimizdagi barcha aholilarimizga, yoshlarimizga xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Mana yaqindagina madaniyat karvoni haftalik o'tkazildi. Bunda ham juda ham ko'p taniqli aktyorlarimiz, yozuvchilarimiz, shoirlarimiz, xonandalarimiz kelib, tumanimizda aholisiga o'zlarining chiroyli xizmatlari bilan juda katta bir konsert dasturlari, uchrashuvlar tashkil etilib, mana shu aholimizni kayfiyatini ko'tarish, yaxshi hordiq chiqarish maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirildi. Men o'ylaymanki, tuman madaniyat markazimizda ishtirok etayotgan to'garak qatnashchilarimiz kelajakda O'zbekistonimizni, yurtimizni san'atiga, o'zini madaniyatiga hissasini qo'shadi degan umiddamiz. Yoshlarimiz imkoniyatlari juda keng ochib berilgan. Mana bugun o'zingizlar guvohi bo'lib turibsizlar. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi hamda O'zbekiston yoshlar agentligi hamkorligida bugun yosh ijrochilarimizni milliy cholg'ularimiz hamda zamonaviy cholg'ular ijrochiligi ko'rik-tanlovi bo'lib o'tmoqda. Bundan maqsadimiz qishlog'imizda, chekka-chekka hududlarimizda yashab ijod qilayotgan yoshlarimizni keng ommaga ularning iste'dodlarini targ'ib etish. Madaniyat markazimizda Dilshod Ashlo raqs xalq ansambli faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ushbu ansambl bilan chiroyli bir yangi qo'shiqlar, yangi asarlar, o'zimizni o'lmas meroslarimiz maqom yo'nalishidagi asarlardan ijro qilib turamiz. Yaqindagina go'zal To'raqo'rg'onimizni mahv etuvchi bir yangi qo'shiq tayyorlagandik. Abdurahim Anorqulov so'zi, Ilhomjon Yo'nazarov musiqasi mana shu ansambl jo'rligida shu qo'shiqdan to'r qator xirgoy qilib bermoqchiman. Men o'zingman To'raqo'rg'onim. Rost o'zingman To'raqo'rg'onim.
Şuhratingni olamga kuylab Hafizing men tora qurg'onim Men o'zing men tora qurg'onim Rossizing men tora qurg'onim Şuhratingni olamga kuylab Hafizing men Tora Kurganım Vodiyda qandolatchilik juda yaxshi rivojlangan azizlar. Buni esa barchamizga ma'lum bo'lgan Qo'qon holvasidan bilishimiz mumkin. Lekin bu Qo'qon holvasi emas. Bu yana bir mashhur holvalardan biri bo'lgan Shahand holvalari. Ma'lumot o'rtada aytib o'tirgan bo'lsam, Shahand holvalari aynan Namangan viloyatining Qo'qon tumanida tayyorlanadi va biz tayyorlanish jarayonini birgalikda kuzatamiz. Tez bo'lib ketib qoldik bu jarayonni ko'rishga ham ulgurmadik. Ha, tez tayyorlamasa bu qotadigan narsa-da. Bu mana hozir ushlab ko'ringda issiq o'zi. Uni agar sovib ketsa qotib nima bo'ladi? Mana bog'ida qiyamni ko'rdilaring, qiyam. Ondan keyin og'ida un munam yo'q. Mana shu holvani ichida 40% shakar. Xo'p, 40% un, 20% yog' bo'ladi. Mana yog'ni tayyorlaganda mana ko'ryapsizlar. O'shanday o'shalarni hammasini mana bir-biriga o'ralashtirganda mana ko'rib turibsizlar. O yozni issiq kunlarda ham shunaqa tez-tez harakatda bo'lib ketadimi yo? Albatta, uni tez faslga bog'liqmi? Yo'q, faslga yozda mundan ham qiyamni balat olinadi. Agar balat olinmasa, endi ko'chaga olib chiqib sotaman deganingizda holvorat yumshoq holov haligi odamlarni ham ko'rganda ham nima bo'ladi? Sifatsiz bo'lib qoladi. O'ta sifatsiz bo'lib yelmaydi ham bu holvani. O'shaning uchun buni qiyamini har qancha balat olinsa, ayniqsa keksa odamlar va nihoyatda yaxshi yumshoqgina bo'ladi. Bu holvalarning yaroqlilik muddati qancha bo'ladi? Bu holvani yaroqlilik muddati qancha bo'lsa turaveradi. Uni hech qanday buni ichib bo'ladigan ichida suv yo u bu narsa yo'q. Buni ko'p turaveradi faqatgina bunda limonni kislota deymiz-da hozir. O'sha narsa bo'ladi. O'shaning uchun ochiqda turmaslik kerak. Ochiq yerda doim bitta paketda bo'lsa, qancha bo'lsa, bir oymi, bir yarim oymi turaveradi. Buni ta'mini ko'rsak bo'ladimi, ota? Hay, yeb ko'ringlar uni. Bilasizlar, mana hali bu hozir endi sal hozirchalik yumshoqroq. Ana endi qattiqroq buni oldinga qilganlarimiz qattiqroq turibdi. Undan ko'ringlar. Qaysi mevani yozdingiz hozir? Mana bu rangi faqat shunaqa bo'ladimi yo boshqacha ranglarda ham chiqadimi sizlar Shahand holvalari? Buni otini sabana holva deymiz. Mana o'zi yarasha nomlari bor-da. Hay, yana innaki gun kundishli holva deymiz. Shu. Mana Qo'qon holvalari haqida gap ketganda O'zbekistonning qaysi nuqtasidagi yurtdoshimiz bo'lmasin, barcha biladi-da. Bozorlarida bor-da. Bor. Bu Shahand holvalarini bu hamma bozorda ham uchratmaymiz. Nimaga? Bu Shahand tayyorlanadimi? Bu Shahand holvasini ilgaridan kattalarimiz aytib kelishganki, bu Shahand holvasi bo'lar yerda bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi emas, asli bo'laveradi. Lekin mana odamni ko'ryapsiz. Bitta xo'jalikda masalan hech bo'lmasa 4 ta shunga yaraydigan odam bo'lish kerak. Mehnati og'irda bo'ladi. Mehnati og'irroq. O'shaning uchun haligi ayda bo'lmaydi, beyda bo'lmaydi, yo'q. Qilsa bo'ladi, lekin bunaqa birlashib qovalish qiyin. Demak, Shahand holvalarini tayyorlash uchun azizlar, eng kamida 4 ta shu holvapaz bo'lishi odam bo'lish kerak, to'g'rimi? 4 ta, ha, 4 ta shu baquvvatroq yigitlardan bo'lsa. Baquvvat bo'lsa cho'zadi, to'g'rimi? Ha, mana ko'ryapsizmi, hozir nimadan cho'zib qilindi, qotib qolyapti-da, mana ichi yopish qilsa ham kelmay qoldi. Hozir bu tayyor holvalar qaysi bozorga ketadi nasib bo'lsa? Bu bozorlar hamma bozorga boradi. Namanganda bozorlar ham yoki boshqa viloyatlarga ham boradi. Namanganda, Toshkentga ham boradi bog'idan. Bog'idan
Neyin onu Buhara'ga oynayıp gidiyorlar, Xorazm'ga gidiyorlar. Soğuktum ekilişeydi. Ha, menge bir terepkege çırayla kılıp bir 5 kilo halkodan verdin. Ha, ha oynayıp gidiyorduk. Davon yani, aylar yani. Ziyarat yani, o şeyge hep gitmemiz değişir. Gelişeydi. Bana şu bitti tayyorlan geldi. Halvadan neç kilogram tayyor mahsulot çıkardı bana şu. Bana umumi tayyorlan geldi. Umumi tayyorlan geldi. Hazır bana şu Kozundağ'ın hemesine kuvasam ben 70 kilo halva çıkardı. 70 kilo. Bana hazır tayyorlanımız 10 kilo halva. Yani ota bu tayyorlan cereyanı kürdeye gelin. Derya bu ilgili bir su uçmasan kette bulmasın da yani bir Elbette, elbette. Tertip kuresilik de bunu tertip kurmayın. Hani, olin marasını köreli gibi tayyoradan. Hani? Hani, soğuyanıdan. Hepsi öyle bu soğuyanından da kuruşu. Yani kurunlar için bana, bana, ana bundan kurunları da ana. Bana soğuyan. Onlar için hemenlerin alıp yiyip kurunlar. Şimdi oğuzumuzu sağınızda ne gülen biter? Qo'rg'on tumanida yurtdoshimiz tashabbusi bilan tashkil qilingan uy muzeyi borligini bilarmidingiz? Mana shu uy muzeyini tumanning Axsi mahalla fuqarolar yig'inida joylashganimchi. Agar bilmaysangiz, biz mana shu uy muzey haqida gaplashamiz sizlar. Mana shu uy muzeyini tashkil qilish uchun necha yillik umringiz ketgan? Uy muzeyini tashkil qilish 2016 yildan boshlangan asosan. Men pensiyaga chiqqanman, o'zim universitetda 30 yil ishlaganman. Oliy majlisni grant loyihasini yutib oldim-da, o'shanda shu ishlarga kirishib ketdim. Lekin men shundan xursandmanki, universitetda 30 yillik umrim bilan keyingi mana shu 7-8 yillik umrim ikkalasini solishtirganda keyingi davr tarozini bosib ketadi. Çünkü tarih kakırı vardım. Ben özüm en tarihçi yemez miyim? Rassom man. Lekin yurtumda tarihi için ence işler beni becerildi. Ben bundan kursam man. Yine devam et yaptı bu. Tarihi şahslar suratlarını göre yapmaz. Hala verirse ve sopol büyümler borarken, bunlar necinci asırga ait? Bu tarihi şahslar kimler? Mana bu tomonda mana arxeologik topilmalar turibdi. Men o'sha Axskent arxeologiya olimlari bilan birga-birga ko'p qazishlarda qatnashganman. Bu yerda o'shalar yig'ib qo'yganmiz, ham xalqni ichidan to'plaganlarimiz ham bor bu yerda. Hammasi Axsini tarixiga taalluqli. Bu yerda Temuriylar davriga oid bo'lgan sopol idishlar bor. Mana masalan mana bu g'ishlarimiz o'sha Axskent qalasining g'ishlari deb arxeologlar aytishdi. Bu o'sha 14-asrga oidlari bor. Umar Shayx Mirzoni shu etalon portretini yaratishga ham urinishlarim bor beyda. Bir necha xil variantlari bor. Bu variantlar tobora endi takomillashib bormoqda. Eng oxirgi portretimiz hali bitgani yo'q, lekin o'shanda mukammal portretni yaratganimizdan keyin ne uni ommaga taqdim qilamiz. Keyin muzeyda shoir Muhammad Yusufning suratlari ham ko'p ekan. Shaxsan tanish bo'lganmisiz deyman? Ha, Muhammadjon mendan 1 yosh kichik. 1954-yilda tug'ilganlar. Toshkentda o'qiganman men. O'sha paytlarda Muhammadjon bilan ko'p uchrashib turardim. Shuning uchun bu do'stimizning hurmati uchun ham bu yerda 10 tadan ortiq portretlari bor.
Hem de her mukamma canlı tolgan günü biz mekteplerde medeni tedbir ötküzemiz. Bana şu tasvir barca jurnallarda, kitaplarda şu çıkkan. Şimdi şunu ahtırı meyilliğimde köpçülük bilmiydi. Ya muhalefisiz mi? Bana yankiliyim bu. Hakikaten miyim ben bilmezdim. Lekin şunu köp yıllarda maaşı suretten olmadı. Muzeydeki en kadimi eksperat necinci asırga ait? Turşumga doğru gelirken de kursatsam bile. Ay dedim o zaman ki veremez sizge. Ben şu arkadaki o renkli, ne kadar olaylı gidi? Bana şu? Renkliyse, ana şuna akılın gidi. Bu tagiyem var buna, şimdi meyli. Bu, aynen uşa Timuriler devrine ait eksponat. Bunu kıyırdan bilemiz. Bunu bana rengiden bilemiz. Arkeologlar şu rengiye karab durup, aynen Timuriler devrine ait ekalligini anıqlab berişken. Ve bu, özümüzün aksını kelerçi mahallesinden topilgan. Bu 14. 15. asırlarga ait. Xuddi o'shalarga ait. Ma'lumot o'rnida aytib o'tadigan bo'lsam, albatta azizlar, Temuriylar davrida aynan sopol idishlarga moviy va yashil ranglarda ishlov berilgan. Biz buni qayerdan bilishimiz mumkin? Xoh Samarqanddan bo'ladimi yoki mamlakatimizning boshqa hududlaridan qazilma ishlari paytida topilgan sopol buyumlarini Temuriylar davriga oid bo'lgan sopol buyumlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, albatta aytilgandek moviy va yashil ranglarda ishlov berilganligiga o'zingiz ham amin bo'lasiz. Mana bu joyga g'ishlar ham olib kelib qo'yganmiz azizlar. Albatta bu ham bejiz bu yerda turmayapti, chunki bu qadimiy g'ish. Bu nechinchi asrga oid edi? Umar Shayx Mirzo poytaxt qilgan shaharni minorasini g'ishtidan bu. Arxeologlar shunaqa deyishdi. Bu ham o'sha kelarchi mahallasida shu minorani bir kısmı hazır şeyde turptu. Xuddi o'sha g'ishlardan biz olib kelganmiz bu yerga. Buna g'ishlarni qolaversa mana shunda sopol buyumlar yoshini qanaqa qilib aniqlashadi? Buni asosan mana bu shaklidan shakli, qalinligi, uzunligi va tarkibiga qarab turib arxeologlar aniqlaydi buni, aniqlashadi. Endi mana buni mana bu g'ishni mustahkamligiga qarayapsizlar. 7 asr bo'lishiga qaramasdan mustahkam. Hozirgi g'ishlar juda ham bir bo'sh bo'lib ketdi, g'ishlar sinib ketadi. Bu yana imoratga qo'ysa ham bo'ladi, lekin bu noyob topilma. Kelgusidagi rejalar qanaqa? Muzeyni kengaytirish borasida. Endi bu muzeyda mana arxeologik topilmalar alohida, milliy kiyim-kechaklar alohida, miskarlik buyumlari, kulolchilik buyumlari alohida bir necha bo'limlarga bo'linib ketyapti. Biz endi kelajakda mana shu muzeyimizni yanada kengaytirib borib, alohida bir proyekt asosida ikki qavatli qilib, shayga axsining markaziga, xolosa axsi tarixiy muzeyi degan katta muzey tashkil qilish fikrimiz bor. Azizlar, shu bilan bizga ajratilgan yarim soat ham aynan mana shu joyda nihoyasiga yetdi. Bugun biz sizning e'tiboringizga Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanidagi diqqatga sazovor bo'lgan manzillarni havola qilishga baholi qudrat harakat qildik. Va barchangizni Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida kutib qolamiz. Keyingi manzillarda ko'rishguncha omon bo'ling.